Marhamatimiz o'ndan ortiq madrasamiz bor. Mingdan ko'p talabalarimiz bor. Bularga shukrona qilishimiz kerak. Ilohim Alloh tabolak va taolo yurtimizni farovon aylasin. Bir-birimizga qilgan muomalalarimiz Payg'ambar alayhissalatu vassalomning sunnatiga muvofiq amal qilishimizga Alloh nasib qilsin. Duo qilaylik. Alloh tabolak va taolo yurtimizni farovon aylasin. Alloh taoloni asrasin. Payg'ambar alayhissalatu vassalomning muborak sunnatlariga barcha omil aylasin. Bilim bilmasdan hukmini maqbul aylasin. Alloh taolani va taolo avvalo bemorlarimizga xazonai g'aybidan shifoi g'aybi ato aylasin. Barchalarning hojatlarimizni murod maqsadlarini hosil aylasin. Bemorlarimizga shifoi g'aybi ato aylasin. Befarzandlarga farzand ato aylasin. Jufti halol so'raganlarga jufti halol ato aylasin.